Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomizda men sizlarga va'da berganimdek 5 ta kino rus tilini o'rganishda qaysi kinolarni ko'rish kerak haqida bo'ladi. Kinolarni spetsialni sizlar uchun o'tirib ko'rib, tanlab, eng qiziqarli, eng kerakli yoki aytaylik, eng sodda rus tilida ishlatiladigan filmlarni tanlashga harakat qildik. Vot, iltimos videoni oxirigacha ko'ringlar. Videoning oxirida juda ham sizlarga ma'qul bo'lgan kino bugungi videomizda aytib o'tamiz. Bo'lmasa biz videoni boshladik. Ro'yxatimizda 5-o'rinda Rekiter, Qozog'istonlik bir rejissyor kinosi, imna qozoqlar haqida. Sevgi, muhabbat, boks, sport, pul, biznes, kriminal. Juda ham sizlarga ma'qul bo'ladi degan umiddaman. U yerda to'g'ri rus tilida gaplashadi. Adashmasam, pastida subtitrlari ham bor, ya'ni yozuvlar. Bu sizlarning rus tilini o'rganishlaringizga juda katta yordam beradi. Biz auditoriyasidan erkaklar bo'lgan uchun, o'g'il bolalar bo'lgan uchun men shunga qarab ham kinolarni tanladim. Men o'ylayman, bolalar sizlarga yoqadi. Может, kimdir ko'rgandir bu kinoni. Rekiter 1-2 qismi. Следующий 4-chi o'rin. Bu ham qozoqlar haqida film, lekin qozog'istonliklar haqidagi kinoni amerikanlar snimayotgan, ya'ni Amerikadagilar kelib, Qozog'istonni ko'rsatib beradi qanaqaligini. Da bu komediya filmda, bu satirik film, ya'ni ki hazillar bor, может, где-то даже qo'pol hazillar bo'ladi. Men o'ylayman, hamma yosh katta i bunaqa hazillarni tushunadi va normalni voспринимает qiladi. Bu juda ham yengil, oson va такой, знаете, adashmasam, rus tilida xatolar bilan gapirayotgan odamlar o'zini ko'radi bu kinoda. Iltimos, bu kinoni ko'ringlar, agar kino haqiqatan ma'qul bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. 3-o'rin. 3-o'rinda biz ayol qiz obunachilarimizni ham esdan chiqarmadik. Ular uchun spetsialni yana bitta film Ayka. Kinoni ismi Ayka. Kinolarni silkasi hammasi videoni pastida bo'ladi, iltimos. Videoni pastidan kirib, bosib kirib ko'rishingiz mumkin. Ayka bir qiz haqida bo'lgan kino. Bu haqida ko'p gapirmayman, og'ir kino. Men 100% uveren, imina qizlarga, hatto o'g'il bolalarga yoki yosh katta ayollarga hammaga ma'qul bo'ladi. Iltimos, kinoni oxirigacha ko'rib, o'z fikringizni keyin mening videomni kommentariyam tagida qoldiringlar. Men shu sizlarga tavsiya qilganimdan, aytaylik, to'g'ri tanladim yo noto'g'ri tanladimmi bilishim yaxshi bo'lar. Dalsi 3-o'rinni aytdim, 2-da, правильно? 2-o'rin. Ro'yxatimiz 2-o'rinni Paraziti. Bu kino Oscar oldu, adashmasam, koreyski kino. Koreyski kino rus tilida. Juda ham oddiy, sodda rus tilida gaplar ishlatilgan. Bu yerda imina kambag'al va boy o'rtasidagi farq, fikrlash, hayot kechirish, qanday qilib kambag'allar boylarga ishlashi juda ham interesni kartinada olingan. Bu kinoni imina Koreyadan ko'chib ketgan Amerikaga yoshligida o'sha rejissyor o'zini vatani haqida kino snimayotgan. Bu kino Oscar oldi. Kino oxirida masalaga bitta kichkinagina spoiler aytaman. Kino oxirida yaxshilik bilan tugamaydi. Shuning uchun Paraziti bizni spisigimizni 2-o'rindan joy oldi. O, наконец-то, первое место, ya'ni 1-o'rinda Salam Nyu-York. Bu qirg'izlarning kinosi. Qirg'izistonliklar imina Nyu-Yorkka migrant bola o'qishga kirgani borib, Amerikada o'qimoqchi bo'lib boradi u короче, allaqancha problemalarga duch keladi. Ishlaydi, ko'chada qoladi, och qoladi. Vobshim, imina Rossiyada muhojirlikda migrant bo'lib yurgan bolalarimizga bu kino juda ham yoqadi. Men bu kinoni уже Telegram kanalimizda ham tavsiya qilgandim. Ko'plar ko'rib, даже telefon qilib, yozib yuborib, sobshenelar yozib, blin, ma'qul bo'ldi, yana bironta shunaqa kino ayting deb rahmat aytishdi. Vot, va'da qilganimdek, mana sizlarga 5 ta kino. 1-chi Rekiter, 4-o'rinda Barat, 3-o'rinda Ayka, 2-o'rinda Paraziti. 1-o'rinda Salam Nyu-York. Vobshim, do'stlar, karantinlaringizda o'zlaringizni asranglar, hammalaringizga omad, karantinlaring yaxshi o'tsin. Bu kinolarni ko'rib bo'lsanglar, keyingi videomiz xudo xolasa seriallar haqida. Qanaqa seriallarni ko'rish kerak? Imina rus tilini o'rganish uchun yoki qaysi seriallar qiziqarli? Hammalaringizga katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.